Assalomu alaykum ahli Instagram. Loko brendidan smartwatchni bir kelgan. Bunisi silver rangi karachidan remishogi bilan komplektda 3 ta remishog chiqadi. Rolex remishogi ham bor. Juda ham bogati turadi bu soatni. Yani sportivniy forma bilan kiygani, bunaqa silikon remishog ham qo'shib qo'yishgan. Bunisi qora rangi, qaranglar, sifr batn sanaymiz. Ketdi. Parol qo'yib qo'ygan deb bunga ikkinchi. Sifr batn menyusini sanaymiz, qaranglar, menyusi Apple Watch Style. İşler şu stri, zor işledi. Kitap olsa göz gere. Bir an içe başkaçı. Yani kitap olsa hemen. Buna kadar stilde giysem var. Ki oddi spiskası var. Ki bunu seyem var. Bitti en minüsü de katmedi. 5 kıl minüsü var iken. Yani sıfır batlarını kursatama silahı kayırlı. Ozu da anca mücud sıfır bat var. Lüt telefondan lübbo sıfır bat koysuz bulan. O yüzden rasmi koyup koysuz bulan. Sanashga harakat qilib ko'rdilar-chi? Juda ham ko'p sifr bor. Lubbo fokusga topiladi sifr bor. Mana aytib bermaymiz unga. Atepam lubbo fokusga topiladi. Mola Apple Watchga qaraydi. Zo'r qilishibdilar degan qo'shib atak. Xullas sifrlar juda ham ko'p. Har kuni alishtirsangiz ham ancha kun oy o'tib ketadi. Qayli qorasidan ham o'sha komplektdan Rolex remishog chiqadi buni ham. Juda ham chiroyli turadi Rolex remishog. Konechno silikon remishog ham qo'shib qo'yishgan. O'sha sportivniy kiyimlar bilan kiygan. Bu gold rangining silikon remishogi. Bunisi o'sha gold rangini o'zining korichnevi remishogi bilan chiqadi. Kozinni. Konechno goldda ham gold Rolex remishogi bor. Bu Loko D3 smartwatch hozirgi kunda eng ko'p funksiyali smartwatchlardan bittasi. Funksiyalari juda ham ko'p. Misol uchun pogodani ko'rsatish ham bor, kalkulyator bor, dastur telefonda ham gaplashsa bo'ladi mana. Kras telefon yuklagansan keyin batta nabor chiqadi. Terib bemalol telefon qilib yoki telefon qilishganda olib ham gaplashaverasiz. Viber juda ham ko'p, 3 xil rangi bor. O'zingizga qaysi rangni yoqqan bo'lsa, bemalol direktdan yozib yoki telefon qilib zakaz beraverasiz. Dastlabki O'zbekiston bo'yicha Viber.